Assalamualaikum hamajas, sevgilim bugün man, mis maftunda man. Zaten siz konu minor filial, no rol parası tajalışan üniversitede, yani Toshkent Moliya İnstitutu diye bugün tashrif buyurduk. Hozirgi vaqtda bizning institutimizda 9 ta bino mavjud. Kutubxonadan boshlasak maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Talabalar qanaqa darajada kutubxonligini ko'rishingiz mumkin. Ana Xabi anaqasi bor-da. Qilasiz? Kitob olib. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan bugun men Miss Maftunaman va sizlar uchun bugun Thompson School'ning minor filialiga obzor qilamiz desam, ishonmaysiz. Bu Unitop ko'rsatuvi bo'lib, biz sizlarga universitetlarni tanishtiramiz. Thompson School'ning minor filialini rol parasida joylashgan universitetga, ya'ni Toshkent Moliya Institutiga bugun tashrif buyurdik. Har doimgidek biz institut talabasi bilan suhbat quramiz va bugun biz bilan 4-kurs talabasi Bekzod bo'ladilar. Bekzod, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kutganingiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Siz kelibsizlar Moliya Institutiga. Rahmat, kattakon. Sizlarni institutingizga yangi kelishda juda ham xola otdim. Shuncha forumimizda turib anchadan kelmayapsizlar. Ha, ro'parayda joylashganmiz, lekin mana endi nasib qildi. Xo'sh, institutingizlar shu yerda joylashgan, qayerda joylashgan o'zi? Ha, institut to'g'ri so'zi ma'lumot beradigan bo'lsak, Toshkent shahar, Yunusobod tumani, Amir Temur shoh ko'chasi 60A uyda joylashtirilgan. Tak, sizlarni institutingizlarni nechta binosi bor? Hozirgi vaqtda bizning institutimizda 9 ta bino mavjud. Yaqinda mana ko'rib turganingizdagi K binosini ishga tushirdik. Bu binoyimizni yaqinda o'sha Oliy va O'rta maxsus ta'lim vaziri Abduqodir Toshqo'yev shaxsan o'zlari kelib ochib berdilar va buni tagida axborot resurs markazi mavjud. Bemalol kirib ko'rishimiz mumkin. Hozir birinchi navbatda adashmasam, kutubxonadan boshlasak maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Talabalarni qanaqa darajada kutubxonligini ko'rishingiz mumkin? Yaxshi. Qanaqa joylashgan? Yuring ko'rsataman. Qanday bor kunimizcha bizga iltimos sizlarni institutingizdagi fakultetga haqida gapirib bersangiz. Albatta. Hozirgi kunda institutimizda 6 ta mahalliy va 1 ta qo'shma fakultetimiz bor. Birinchi moliya fakulteti, ikkinchisi bank ishi fakulteti, ikkinchisi soliqlar va sug'urta fakulteti, keyingisi iqtisodiyot fakulteti va men o'qiydigan fakultetim byudjet hisobi va g'aznachilik fakulteti. Qo'shma fakultet, Balotskiy qo'shma fakulteti va oxirgi fakultetimiz esa buxgalteriya hisobi va audit fakulteti mavjud. Shu joyda yana bitta narsani aytib o'tib ketay. Bizani Belarusiya bilan hamkorlikdagi o'sha Palotsk davlat universiteti bilan fakultetimizni 3+1 dastur asosida turgan, ya'ni 3 yil moliya institut o'qishadi, 1 yil Belarusiyaga borib o'qib kelishadi. Belarusiyaga borish obligatsiyami, to'g'rimi? Da, obligatsiyami. Xo'sh. Tak. Bo'lmasam kutubxonaga ham kiramiz. Marhamat, mana bu bizani axborot resurs markazimiz, ya'ni kutubxonamiz. Agar ko'radigan bo'lsangiz, bu yoqda nafaqat oddiy talabalar uchun, balki yurishida aynan cheklovlari bo'lgan insonlar uchun ham bizni sharoitlarini ko'rsatib qo'yganmiz biz. Mana nihoyat kutubxonamizga ham yetib keldik. Endi kutubxonamiz to'g'risida to'liqroq ma'lumot olish maqsadida kutubxonamiz xodimlariga murojaat qilsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Xodimlar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Kelinglar, xush kelibsizlar. Iloji bo'lsa kutubxonamiz to'g'risida bir to'liqroq ma'lumotni berib o'tsangiz, mana innovatsion texnologiyalar olib kelib qo'yilibdi, shuda to'g'risida ma'lumot berib o'tsangiz va resurslari soni qancha? Bu axborot resurs markazimiz, bu rektor tashabbuslari bilan qurilgan bu binoda yangi axborot resurs markazi tashkil etildi. Ma bu qurilmamiz, bu talabani bandlikni oldini olish uchun mo'ljallangan qurilma. Talaba kelib o'zi kitobda olishi, o'zi kitob topshirishi mumkin. Tushunishim bo'yicha bunda registratsiyadan o'tarkan, registratsiyadan o'tgandan keyin bu texnologiyani o'qib qo'yibsizlar. Adashmasam, bunda agar registratsiyadan o'tmagan kitoblar o'tkazmaydimi? Yo'q, qanaqadir texnologiya bo'ladi, nima bo'ladi bu yerda? Mana bu kitobni olsangiz, masalan, mana ID karta bilan. ID karta bilan olasiz, o'zingiz foydalanishingiz mumkin. Agar masalan, mana shu kitobni olib chiqib ketib qolsangiz, mana shu yerda anaqa beradi. Bu birasi beradi, yo'q. Mana ko'rasiz. Vau. Zo'r ekan-a. Endi bitta registratsiya qilib ko'raylik-da. Mana kitob olish. Mana kitobni qo'yasiz.
Kitobni olish tugmasini bosing. Mana ko'rdingiz. Tayyor tugmasini bosing. Amalni tanlang. Kitob o'z anaqaga o'tadi talabiga o'zi. Endi kitob berishda ham xuddi shu anaqani berasiz. Kitob qaytarish. Adashmasam hozir o'tsiz endi bu vibratsiya bermaydi. Bemalol o'tishingiz mumkin. Deb ko'rsak bo'ladimi? To'xta yana ham tiqmadim-da lekin. O'zimga ham qiziq tuyulib ketdi. Ana, ko'rdingiz? Ana Xabi anaqasi bor-da. Qiladi. Kitob olib. Hozir endi bitta ustozning sifatida pichirlab gaplashishimiz kerak, chunki hozir chitatsiyamiz o'zbek tilidagi o'quv zali bo'ladi. O'quv zalida talabalar kitob o'qishyapti, shuning uchun xalaqit bermagan holda sekinroq gaplashib, institut to'g'risida ma'lumotlarni davom ettirishga harakat qilamiz. Qarasho, bo'lmasam bizga kirish imtihonlari haqida gapirib bersangiz. Ya'ni sizlarni institutlarga kirish uchun qanaqa imtihonlar topshirish kerak? Kirish imtihonlari albatta bugungi kunda majburiy qilib qo'yilgan 3 ta fandan, ya'ni O'zbekiston tarixi, matematika va ona tili adabiyotdan 3 ta majburiy fandan bo'ladi va 2 ta biz uchun mutaxassislik bo'lgan fan, ya'ni matematika va ingliz tili uchun alohida, ya'ni savollar tuzilganligi uchun shu 2 ta fandan biz topshirishadi. Matematika bilan ingliz tilidan testlar qiyin bo'ladimi yo'q? Agar oldingi davrlar bilan solishtiradigan bo'lsak, hozirda matematika ingliz tilidan savollar ancha yengillashgan deb o'ylayman. Bunga misol qilib keltiradigan bo'lsak, bugungi kundagi talabalarimiz kontingentini misol qilib keltirib o'tsak bo'ladi. Tushunarli. Va boya aytib o'tgan qo'shma ta'lim dasturi uchun qanaqa imtihon topshirish kerak? Qo'shma ta'lim bo'yicha, ya'ni qo'shma fakultetga imtihon Toshkent moliya institutini o'zida o'tkaziladi, ya'ni qo'shma fakultet emas, demak. Ta'da emas. Toshkent moliya institutini o'zini qo'shma fakultetga ajratilgan va binoyimizni 4-chi etajda interaktivni xonalarimiz bor. Aynan shu xonalarda ular uchun imtihon o'tkaziladi. Qo'shma fakultetimizga ham shu asosiy matematika va ingliz tilidan bo'lib o'tadi. Endi voy aytib o'tdim, bu Belarusiya bilan hamkorlikda ochilganligi uchun albatta rus tilidan imtihon bo'ladi. Jami 3 ta fan, ya'ni rus tili, matematika va ingliz tili fanlaridan imtihonlar bo'ladi. Boshqa universitet, institutlar bilan solishtiradigan bo'lsa, seni institutlarga kirish ballari balami yoki pastmi yoki o'rtacha? Agar bu yil bo'yicha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, boshqa universitet institutlar bilan bizning institutimizning ballari mana shu katta tafovut bor deb o'ylamayman, lekin to shu o'quv yiliga qadar boshqa universitet institutlar bilan solishtirganda juda ham katta tafovut bo'lgan. Sababi talaba abituriyentlar o'rtasida raqobat kuchli bo'lgan, ingliz tili, matematika fanlarini o'qish talab etilgan. Mana endi institutimiz to'g'risida Thompson School ochildi, talabalar chet elga o'qishyapti, to есть abituriyent chet elga o'qishyapti. Bilmayman, bolalarni yaxshi tayyorlantirishyaptim, chunki talabalarimiz ko'payib ketdi. Qatta bitirgan, qatta o'qigan san Thompson School deyishadi. Rahmat. Endi bizani bolalarimiz ham shunga kirishni juda ham xohlashdi. Shuning uchun даже izohlarda ham juda ham ko'p so'rashdi. Aynan moliya institutini shuning uchun biz ham keldik. Вот. Endi o'quv binoyilar bilan ham tanishib chiqsak, siz o'zi qaysi binoda o'qiysiz? O'zi men G binosida o'qiyman. Hozir birinchi bo'lib shuning uchun o'zimni binoyimni tanishtirishni boshlayman. Byudjet hisob va vaznachilik fakulteti G binosiga ketdik. Sizlar binoyilarga ham keldik. Bu adashmasam muzey bo'lishi kerak. Ha, endi bizani moliya institutimiz faqat iqtisodiyot sohasi bo'lganligi uchun faqatgina iqtisodiyot sohasi bilan cheklanib qolmagan, ya'ni keng tarmoqli. O'zbekiston Respublikasida mashhur yozuvchilardan biri Abdulla Qahhor muzeyi aynan bizning institutimizda tashkil etilgan va ushbu joyda faqatgina muzey emas, balki hozirda ko'rishimiz mumkin mana dumaloq aylana stollar keltirib o'tirilgan va bu yoqda zakovat intellektual o'yinlari amalga oshiriladi yoki masalan o'tkaziladi. Aytmoqchi bo'lganim, talabalar hech faqatgina iqtisodiyot bilan o'qib zerikib qolishmaydi. Bizda barcha bor sizlarda ham. Rang-baranglik. Xo'p, Abdulla Qahhor muzeyi bo'lsa, demak sizlarda ularni stipendiyasi ham bormi? Zo'r savol berdingiz. Abdulla Qahhor muzeyi bo'lganda ham albatta bizda ham Abdulla Qahhor stipendiyasi bor va talabalar o'zlarini ijodiy ishlarini amalga oshirib, maxsus komissiyaga imtihon topshirgan holda Abdulla Qahhor muzeyi, to'g'risi Abdulla Qahhor stipendiyasini olish imkoniyatlari mavjud. Zo'r. Bu yerda kitoblarni ham ko'rdim. Demak, sizlarni anaqalar uchun, fakultetlar uchun jenni yetibxona kitobxona ham bor, ko'rdim. Bizni
faqat yine fakültetimiz bilan cheklanib qolmagan bu. Butun institut fakültet talabalari kelib bitta o'qishi mumkin. Ya'ni bu nima maqsadda qilingan? Talabalar faqat yine bir joyda ta'lim olganda bir-biriga xalaq berib qolish mumkin. Masalan, bir xil joyda odam to'lib qolishi mumkin. Kontingent katta bo'lganligi sababli bizda kutubxonalarimiz, ya'ni o'qish zallari ko'p bo'lganligi uchun turli joyda joylashgan. Ulardan bittasi mana quyidagi kutubxona zalini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda qanaqa kitoblar bor? Ya'ni faqat sizlarni sohalarga tegishli kitoblarmi yoki har xil badiiy kitob yoki ingliz tilida balki kitoblar bordir? Da, kutubxonamizda faqatgina iqtisodiyot sohasi bo'yicha emas, balki o'sha turli xil sohalardagi kitoblar ham mavjud. Bundan tashqari yana bizda xorijiy kutubxonamiz mavjud. Jahonga mashhur bestseller kitoblarimiz ham xorijiy kutubxonamizda topiladi. Zo'r. Bu mesela kutubxonaga bir ko'rib o'tamiz. Boya pastda aytib o'tganimizda kabi, bu bizning xorijiy adabiyotlar kutubxonasi hisoblanadi. Bundan tashqari endi o'tishimiz kerak, bizning institutimizdami boshqa xorijiy mamlakatlar bilan hamkorliklari mavjud. Va aynan shu hamkorlikda ochilgan kutubxonadan bittasi deb aytsam bo'ladi. Qanaqa hamkorliklar mavjud? Ya'ni misol uchun exchange programmalar bormi sizlarda? Da, bizda exchange programmalari bor. Hozirgi kunda institutimizda Italiya bilan, Ruminiya bilan, Slovakiya bilan va shu kabi ko'plab xorijiy mamlakatlar bilan hamkorligimiz mavjud va bundan tashqari yana bitta Malayziyani Binary universiteti bilan hamkorligimiz mavjud va Binary universiteti bilan yaqinroq bo'lganligi sababli yana shu kutubxonadagi bannerlar ham va ma'lumotlar ham Binary universiteti to'g'risida bag'ishlangan. Exchange programmalar bo'lsa, ya'ni shu misol uchun boshqa davlatga ketish uchun talaba nima qilish kerak? Ya'ni qaysi bosqichda o'zi misol uchun shu grant yutsa bo'ladi va qanaqa qilib? Birinchi navbatda xorijiy mamlakatlarga exchange qilish uchun albatta til bilish sertifikati bo'lishi kerak xalqaro tarzda. Xalqaro tarzda til bilish sertifikati bilgandan keyin u talabalarimiz ikkinchi kursdan keyin exchange programmalarida qatnashish imkoniyati mavjud bo'ladi. Sababi birinchi kursda uni o'zlashtirish ko'rsatkichi mavjud bo'lmaydi. Birinchi kursda o'zlashtirish ko'rsatkichlari juda ma'lum bo'lgandan keyin u exchange programmasiga qatnashishga o'zidan o'zi vazmojnost paydo bo'ladi. Va shundan keyin programmada qatnashish imkoniyati mavjud. Ushbu xonamiz bizda konferensiya va tanlovlar uchun mo'ljallangan bo'lib, bunda yil talabasi 2022 bo'lmasam lektor stipendiyalari uchun tanlovlar aynan shu joyda bo'lib o'tadi. Yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tishim joizki, ya'ni boshqa institut va universitetlarda mavjud bo'lmagan bizda rektor stipendiyasi mavjud. Talabalarimiz o'zaro raqobatlashgan holda rektor stipendiyasini olishlari mumkin va uning sohibi bilan so'zlashib turibsiz. Şimdi daha sevişecek. Aplodismenti. Şimdi az bo'ladi. Klasna. Bu stipendiyaga ega bo'lish uchun nima qilyapsiz? Birinchi navbatda bu stipendiyaga erishish uchun talabaning o'zida bilim va ko'nikmalari bo'lishi kerak va ilmiy ishlari bo'lishi kerak. Aynan iqtisodiyot sohasi bilan bog'liq. O'zini maqolalarga ko'rsam tezislarni yozish kerak. Bundan tashqari jamoat ishlarida faol bo'lganligi alohida hisobga olib o'tiladi hamda o'zlashtirish ko'rsatkichlari ham bir kriteriya sifatida hisobga olinadi. Agar sir bo'lmasa, rektor stipendiyasi nech pul tashkil etadi? Rektor stipendiyasi bazaviy stipendiya miqdorini 2 barobarida 6 oy muddatga beriladi. Zo'r. Ya'ni почти bitta semestr davomida bilasiz. Qat. Yil talabasi ham dedingiz. Bunaqa narsa hamma joyda ham yo'q. Yil talabasi nima deydi? Zvaniyasiga ega bo'lish uchun nima qilish kerak? Yil talabasi endi bu Hindistonning kinosicha emas-ku. Hech bo'lmasa bizda o'zi respublika tomonidan nominatsiyalar e'lon qilinadi. Masalan, bu yil 7 ta nominatsiya bo'yicha yil talabasi tanlov e'lon qilindi va iminni bugun aynan shu joyda tanlov bo'lib o'tdi bugun. Rostdan? Ha. Vau. Shu narsaga muyassar bo'lib turibsiz. Vau. Faqat vaqtliroq kelganingizda prem tanlov ichiga kirib, syomka qilish jarayoni ham bo'lardi. Biz ham kech qoldik-da. Lekin baribir aurasi sezilib turibdi. Xullas, shu 7 ta nominatsiya bo'yicha birinchi institut bosqichi o'tkaziladi va institut bosqichida qatnashgan har bitta birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni olgan talabalar shunda qolib ketmaydi, alohida rag'batlantirish beriladi va ularga sertifikatlar beriladi. Respublika bosqichiga o'tganlar bo'lsa, respublikada boshqa oliy ta'lim muassasalari bilan raqobat o'rtasida tanlovda qatnashadi.
Biz hozir Gulzoda Tojimurodovna bilan suhbat quramiz va ular bizga iqtidorli talabalarga qanday imkoniyatlar berilishini aytib o'tadilar. Assalomu alaykum. Toshkent moliya institutida 16 mingga yaqin talaba o'qiydi. Shu biz iqtidorli talabalar bo'limi, aynan iqtidorli talabalar bilan faoliyat yuritamiz, ularni qo'llab-quvvatlaymiz va ularga bor imkoniyatlardan foydalanish imkonini beramiz. Biz o'zimizni bir shiorimiz bor. Toshkent moliya instituti talabasimisiz, demak siz iqtidorlisiz. Albatta, iqtidorsiz talabani o'zi bo'lmaydi deb juda ham ko'p gapiraman. Talabalar hammasi iqtidorli. Biz bo'limimizning faoliyati mana shu ularni iqtidorlarini qidirib topib, ularga imkoniyat yaratib, ularni hayotida qandaydir yangi yo'lni, yangi umr bir yo'nalishini topib berish bizning maqsadimiz hisoblanadi. Toshkent moliya instituti iqtidorli talabalarga juda ham katta imkoniyatlar yaratilgan. Bu o'zi davlatimiz rahbari tomonidan va bizning hukumatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida amalga oshirilyapti. Har yili, har oy, deyarli har hafta institutimizda tadbir o'tkaziladi. Har bitta tadbirda orqasida moliyaviy rag'batlantirish bor. Gohida talabalarimiz bitta tadbirdan ikkinchi tadbirga o'tib, stipendiyalarni ham o'zlari to'layapti, chunki yutuqlari juda ham ko'p bo'lgani uchun. Mana bugun do'zida biz yil talabasi 2022 tanlovini o'tkazdik. Unda 7 ta nominatsiya bo'yicha tanlov amalga oshirildi. Hozir biz birinchi o'rinlarda respublikaga beramiz. Mana 2 yildirki, mana shu respublikada nechta oliy o'quv yurti bor, nechta talaba o'qiydi. Bizi Toshkent moliya institutimiz talabasi har yili bittasi birinchi o'rin oladi. Bu yil ham birinchi o'rin olamiz degan umiddaman. Undan tashqari davlat stipendiyalari, fan olimpiadalari o'tkaziladi. Fan olimpiadalaridan yillar davomida mana har yili biz g'olib bo'lib chiqamiz. Mana 2020-yilda biz 17 ta birinchi o'rinni oldik. 17 ta fandan o'z 22 ta fandan bizning moliya institutimiz talabalari qatnashishi mumkin bo'lsa, biz 17 ta fandan birinchi o'rinlarni egalladik. Respublika. Respublikada albatta, bu respublika miqyosida gapiryapman. Yil talabasini ham respublika miqyosida o'rin olganmiz. Undan tashqari mana bu davlat stipendiyalari bor. Davlat stipendiyani sazovor bo'lgan iqtidorli talaba u juda ham ko'p o'zini ustida ishlagan bo'lishi kerak. Uni to'r baholari bo'lishi kerak emas. Ularni ilmiy ishlari bo'lishi kerak. Eng kamida 2 ta nashr etilgan, tan olingan ilmiy ishi bo'lishi kerak. Bizning talabalarimiz hech qachon 2 ta ish bilan chiqishmaydi. 40 talab maqola yozishadi. Monografiyalar yozishadi. Ularni biz tomonidan, Toshkent moliya instituti tomonidan qo'llab-quvvatlayotgan taraflarimiz juda ham ko'p. O'tgan yili respublikada birinchi marta biz rektor stipendiyasini joriy qildik. Rektor stipendiyasi o'z har bitta fakultetda bittadan joriy qilindi. Talabalarimiz bir yil davomida stipendiyani, bazaviy stipendiyani 3 barobar miqdorida olib yurishdi. Undan tashqari mana hozir Markaziy bank stipendiyasi e'lon qilindi. Markaziy bank stipendiyasida 7 ta talabamiz Markaziy bank stipendiyasiga sazovor bo'ldi. Undan tashqari mana har yili xalqaro olimpiadalarda qatnashib kelyapmiz. Moliyaviy xavfsizlik bo'yicha Sochida o'tgan yil 2-chi o'rinni oldik. Umuman nufuzli o'rinlarda 500 ta talaba butun dunyodan qatnashgan 500 ta talaba ishtirok etadi. İşte butun o'zlarining davlatlarini davlatlaridan borishadi. Biz O'zbekistondan boramiz. Har yili nufuzli o'rinlarda egallab kelyapmiz. Umuman olganda talabalarimizga, iqtidorli talabalarga juda ham imkoniyatlar bor. Har bitta olib borilgan, yana bir marta aytaman, tadbirimiz moliyaviy rag'batlantiradi. Qishki kanikulda mazmunli o'tkazish bo'yicha unda ham 20 ta fandan olimpiada o'tkazdik. Bolalar uyda o'tiryapti, onlayn olimpiadada qatnashyapti-da, eng kamida 1,500,750 mukofot olishyapti. Onlayn mana shu testlarimizni yechgani uchun. Qanchalik shaffof bo'lib o'tadi shu onlayn testlar? Ya'ni
qanaqadir garantiya bormi? Uni bizdan so'rashingiz kerak emas, uni talabalardan so'rashingiz kerak. Biz nima ish qilsak, institut manfaati uchun, talabalar manfaati uchun qilamiz. Chunki agar bizda qanaqadir shaffoflik bo'lmasa, agar bizning talabalarimiz respublikada yoki xalqaro olimpiadalarda yutib kela olmaydi, bizda umuman qiziqishimiz yo'q bu narsaga. Biz bunaqa natijalarga shaffoflik bo'lmasa erisha olmaymiz. To'g'ri. Shuning uchun yana bir talabalarimizdan so'rashingiz mumkin. Xo'p, bo'ladi. Va 7 ta nominatsiya dedik. Boya talabamizdan so'raganmiz. Yo'q, 7 ta so'ray qoling. Qanaqa 7 ta nominatsiya bo'yicha sizlar yil talabasini nima qilasizlar? 7 ta nominatsiya, misol uchun, birinchi nominatsiya yilning eng namunali bilimdon talabasi. Eng bilimdon talabasi u ilmiy ishlar bilan namoyon qilish kerak o'zini. Ikkinchi yo'nalish bu tashviqotchi talaba. Mana shu tashkillashtirish kerak tashkilotchi talaba. U mana shu institutda bo'lib o'tadigan ma'naviy ma'rifiy ilmiy tadbirlarni tashkil etishdi. Mana shu bolalarni ma'rifiy qandaydir dunyoqarashni oshirishda o'zini hissasini qo'shgan bo'lish kerak, shuni ko'rsatib bilish kerak. Undan tashqari boshqa nominatsiyalar bor. Misol uchun eng yaxshi tadbirkor bu faqat qizlarga yo'naltirilgan bo'ladi. Eng yaxshi innovator talaba o'zini innovatsion loyihalar bilan ishtirok etish kerak bo'ladi. Mana bugun juda ham yaxshi 3-ta proyektni ko'rdik. Agar xabarlaring bo'lgan bo'lsa, bitta bolamizning proyektida, o'sha loyihasida oddiy o'yinchoq. Lekin u o'yinchoqning maqsadi bir nechta. Uni qaysidir knopkasini bossangiz, u o'zbekcha, ruscha, inglizcha gapiradi. Undan tashqari haligi u prosta oddiy o'yinchoq emas-da, u haligi misol uchun tilda defekti bo'lgan talabalarga nima deydi, bolalarga yordam beradi. Til o'rgatadi, sanashni o'rgatadi. U juda ham intellektual qilingan o'yinchoq hisoblanadi. Hozir shu eng yaxshi innovator g'oyasidan chiqqan bolani birinchi o'ringa sazovor bo'ldi. Buni respublikada ham birinchi o'rin oladi degan umiddamiz. Undan tashqari iqtidorli talaba bor. Iqtidorli talabalarga biz bironta hujjat topshira olmadik, chunki u haykaltaroshlik, rassomchilik bo'yicha belgilanadi. Bizda unaqa talabamiz hozircha yo'q. Endi o'ylaymanki, yana bo'lishi mumkin keyinchalik. Shu nominatsiyalar bo'yicha bo'ladi. Va kim shu talabalarni saralab oladi? Ya'ni kim g'olib bo'lishini kim hal qiladi? Bu institutimizda institut rektori buyrug'i bilan tasdiqlanadi komissiya. Komissiya xolis, umuman boshqa yo'nalishlar bo'yicha bo'ladi. Misol uchun bo'lim boshliqlari, ma'naviyat bo'limidan prorektorimiz, ilmiy ishlar prorektorimiz komissiya raisi bo'ldilar va har bitta bo'limdan biz taklif etdik. Ular bir-birini tanimagan holda, talabalarni ham bir-birini bilmagan holda o'tkaziladi bu narsa. Haligi shaffof o'tkaziladi, albatta. Yana bir marta aytaman, biz umuman qiziqishimiz yo'q. Uni respublika berib yuborgandan keyin u yutib kelish kerak yo'da. Sizlarni yuzingizda. Da, biz yuzimiz. Va boya aytib o'tdingiz, rektor stipendiyasiga bitta fakultetga bittadan joy sana qiladi deb. Bu hamma 4-ta kurs, ya'ni 2-chi kursdan 4-chi kursgacha yetsa bo'ladi va hamma shu 3-ta kurs uchun faqat bitta joy beriladi. Hozircha bitta. Talabalar kontingenti ko'paygan sari buni ko'rib chiqish masalasi ham turibdi. Chunki talabalarimiz o'tgan yili ham 10 mingta talabamiz bor edi. Bu yil 16 mingta talaba. Buni albatta ko'rib chiqishimiz kerak. Tushunarli. Rahmat kattakon. Bergan ma'lumotingiz uchun. Katta rahmat. So'radi. Demak, sizlarda amaliyot qanaqa o'taradi? Amaliyot menimcha hamma institutlarda bo'lsa kerak deb o'ylayman, lekin bizda amaliyotimiz o'zimizning mutaxassisligimiz bilan bog'liq bo'lgan kompaniya, tashkilot yoki bo'lmasam davlat muassasalarida borib o'taymiz. Aynan kurslar kesimida har xil muddatda bo'ladi. Boshida 2-chi kursda tanishuv amaliyoti bo'lganligi sababli muddat qisqaroq bo'ladi, 2 hafta bo'ladi. Keyinchalik bu 1 oy, 2 oygacha cho'zilib, aynan o'sha sohani ichida o'zi ishlab barcha operatsiyalarni o'zi amalga oshirishga muvaffaq bo'ladi. Yo'llanmani institut o'zi beradimi yoki talaba o'zi tanlasa bo'ladimi? Ya'ni misol uchun mana korxonaga borib ishlamoqchiman deb aytsa. Bizda bu narsa quyidagi tarzda amalga oshiriladi. Ya'ni talaba o'zi
birinchi joy topadi. Agar mavoda topolmay qolgan taqdirda biz o'zimizni yo'llanma bilan tashkilotga yo'naltiramiz. U o'zi topgan taqdirda ham yo'llanma bilan yo'naltiramiz. Lekin aytmoqchi bo'lgan talabani o'zida tanlash ixtiyori mavjud. Lekin bitta notamoni mavjud. Agar u moliyada bo'lib turib, yoki bo'lmasa baholash ishida bo'lib turib, bankda yoki bo'lmasa boshqa o'zini mutaxassislik aloqador bo'lmagan joylarda o'tolmaydi. Sababi o'zini mutaxassislik bo'lmagandan keyin ertaga amaliyotda nima vazifalarni bajarib kelaymigan savolga javob bera olmaydi. Shuning uchun ham hammasi o'zini mutaxassisligi bo'yicha tashkilotlarga boriladi. Zo'r. Hamitda ma'ruzaxona bor ekan. Ha, ma'ruzalar zali. Kinoladik. Chiroyli ekan, shakamli. Kinolar deb yaxshi eslatdingiz. Bu yerda yana bir bizda tashabbuskor talabalarimiz bor. O'quv jarayonlaridan tashqarida, ya'ni bu yerda movie club degan narsalar bor-ku. O'shanga narsalarni tashkil etish ham bu yerda amalga oshirishadi. Aynan shetda. Katta ekran bor ekan. Ekrani bor, shu katta ekranda movie club bilan tashkil etishadi. Assalomu alaykum, qizlar. Tomsiz klub markazining YouTube kanali. Sizlar birinchi kurs talabasizlar, to'g'rimi? Birinchi kurs. Hop, bo'lmasa sizlar уже 2 oy o'qibsizlar. Sizlarga o'g'iringlar. Beroq, teparoq. Sizlarga o'qish qanaqa? Yoqadimi, yo'qmi? O'qish yoqyapti, zo'r. Birinchi kurs iqtisodiyot fakultetida o'qiymiz, kechki ta'limda. Zo'r. Hamma narsa, sharoitlar bor. Ajdani realnost degan narsa bo'lmadimi? Yo'q, unaqa narsa yo'q. Maza qilib hamma narsa o'qib yuramiz. Zor, rahmat kattakon. Assalomu alaykum, bolalar. Sizlarni ma'ruzalardan ozgina kechiktirib olamiz. Так, qaysi bir yilga gapirasizlar? Давайте сіз. Ko'zingizni ilib ko'ramiz. Ismingiz? Sarvarbek. Sarvarbek, хорошо. Siz kechki ta'limda o'qiysiz, birinchi kurs talabasiz, to'g'rimi? To'g'ri. 2 oy davomida o'qidingiz va o'qishdan taassurotlaringiz qanaqa? O'qishdan taassurotlarim yaxshi. Ilm o'rganyapmiz. Donlar yaxshi bilim berishyapti. O'zimiz ham harakat qilyapmiz yaxshi o'qishga. O'zimiz yoqdi inst. Xo'p, uyalmasdan joy berishingiz uchun katta rahmat. Shu bolamizga ham mikrofonni bersangiz. Juda ham sizga javob izda eshitgim kelyapti. Ismingiz nima? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Asadbek. Asadbek, Toshkentdan xursandman. Sizga ham o'qish juda ham yoqishini ko'rib turibman. Uyalib ketib, shunaqa o'tiribsiz. Xo'p, Asadbek. Siz qaysi yo'nalishda o'qiysiz? Sizlar umuman? Iqtisodiyot. Iqtisodiyot. 2 oy o'qidingizlar uje va eng sizga hozir yoqotgan fan qaysi? Matematika. Matematika nega? Endi shu fanni yaxshi ko'ramiz-da, shunga yaxshi ko'raman. Oldindan yaxshi ko'rib. Matematika fanidan kim o'tadi sizga? Dars. Qaysi? Omonguldanlar. Ya'ni polisiya sizga yoqotdi. Yoqmayotgan fanlar bormi? To'g'risini ayting faqat. Yo, normal. Normal mı? Ha, to'g'ri. To'g'ri. Pozitsiyani ham normal edi, ko'rib turibdi. Mayli, xo'p, sizga ham rahmat kattakon. Yaxshi qoling, hozir domlaylar kiradi. Rahmat. Endi hozirgi tashrif buyurgan xonamiz boyga kutubxonadan farqli ravishda bu yerda faqat imtihon testlari bo'lib o'tadi. Ya'ni hozir men sizga Toshkent moliya institutida o'qitish tizimi qanaqa tartibda amalga oshirilishini aytib o'taman. Bizda 1-kursdan 3-kursgacha bo'lgan talabalarimiz kredit modul tizimida o'qiydi. 4-kurslarimiz baholash 1 baldan 5 bahogacha baholash tizimida o'qishadi. Kredit modul tizimini gapirib o'tadigan bo'lsam, hozirda butun institutlarga mashhur Chemis platformasi orqali boshqariladi. Aynan Chemis platformasida quyidagicha kriteriyalar mavjud, ya'ni yakuniy nazoratgacha 50 ball to'plash kerak bo'ladigan bo'lsa, yakuniy nazoratda qolgan 50 ball to'plash talab etiladi va yakuniy nazoratlarimiz hozirgi kunda test shaklida aynan shu kompyuterlarga o'tirgan holda nazoratchilar nazorati ostida amalga oshiriladi. Tushunarli. Va sizlarda magistratura ham bor. Magistrantlar ham aynan shu binoda o'qishadimi? Shunaqa, bizda magistratura bo'limimiz bor. Magistratura bo'limidagi talabalarimiz aynan ularda 3 kun o'qish kuni va 3 kun dissertatsiya yozish uchun vaqt ajratilganligi uchun 3 kunda talabalarning vaqtiga qarab grafik asosida tuziladi. O'qish aynan shu grafik asosida institutning istalgan binosidan xona ajratilib beriladi. Magistrantlarimizda shunaqa preimushtvolari bor. Zo'r, elita. Va sizning fikringiz bo'yicha moliya institutini
boshqa universitetlar, institutlardan nima farqli tomonlari bor? Birinchi navbatda baribir aytib o'tish kerakki, Moliya instituti o'zining tashqi ko'rinishi bilan boshqa institutlardan ajratib turadi, ya'ni ko'k oynalar ichida nima bor deydigan bo'lsak, kishilarga yana bir savol berardim shu to'g'risida. Mana hozir aynan shu ko'k oynalarni shunda oldi tomonida turibmiz, shunda o'ng tomonimizda Amir Temur shoh ko'chasi. Toshkent Moliya instituti o'zining ko'rinishi bilan va shu bilan bir qatorda boshqa institutlar bilan solishtirganda prestijniroq deb aytamiz. Sababi bu yil mana O'zbekiston bo'yicha milliy reytingda 3-chi o'rinda turibdi Toshkent Moliya instituti, juda ham katta ko'rsatkich. Aynan shuni sizlar ajratdi va eng asosiysi bizda institutimizda ilmiy faoliyat yuzasidan butun oliy ta'lim muassasalari ichida birinchi o'rinda turadi, ya'ni ilmiy ishlar qilish bo'yicha Moliya instituti birinchi o'rinda turadi. Zo'r, klass. Kattakon rahmat va oxirgi savolimiz, meni juda ham qiziqtiradigan savol. Bu sizlarda kontrakt miqdori necha bo'ladi? Hozirgi vaqtda o'sha rahbariyatimiz tomonidan nafaqat rahbariyatimiz balki butun bir mamlakatimizda butun oliy ta'lim muassasalarida kontrakt miqdorini oshirilmaganligi sababli hozirgi vaqtda 9 million 129 ming so'mni tashkil qiladi. Kontrakt miqdori bu 5 stipendiya miqdorida. Agar stipendiyali miqdorda hisoblaydigan bo'lsak, buni hisoblashimiz kerak. Так, минуточку. Можете пока на меня показать. Hello, my name is Maftuna. Today I'm going to tell you one news. Это неправильно, господи. Короче, у меня есть одна новость для вас. Обязательно досмотрите наш выпуск до конца. Хоп, стипендиальный мақторды бізді 15 миллион 343 миллион 560 сомма тәшкіл қылар екен. Яғни, в принципе, бошқа университеті білен? Деәлі бір қалып. Да, шынақа. Хоп, Коттакон, рахмат. Бекзат, бізге вақтыңызды ажыратқаныңыз үшін, shu kechgacha yurganingiz uchun to'g'risi juda minnatdorman institutlar bilan tanishtirganingiz uchun. Oxirida bizani obunachilarimizga bir og'iz so'zingiz bo'lsa, marhamat. Albatta, sizlarga ham tashrif buyurganingiz uchun kattakon rahmat aytib qolaman. Aynan Toshkent Moliya institutiga tashrif buyurganingiz uchun. Avvalambor, hozirgi vaqtda sizlarni o'quv markaziga kelib tayyorlanayotgan abituriyentlar uchun Toshkent Moliya institutini Toshkent Moliyasiga hujjat topshirish tavsiya qilib qolgan bo'lardim. Sababi bu yerda yuqori ta'kidlab o'tdim, muhit zo'r va eng asosiysi Moliya instituti bo'lgandan keyin moliyaviy rag'batlantirishlar albatta bu yerda super darajada. Shuning uchun Moliya institutiga hujjat topshirishlarni taklif berib qolgan bo'lar edim. Shu sababli barchangizga omad, muvaffaqiyat, Thompson School har doim zo'r. Reklama qimmat bo'lib ketdi. Endi muallim bo'lgandan keyin sizga rahmat, sizga ham omad. Intervyuimizga o'z nihoyasiga yetdi. Salomat bo'ling. Yunido panovatki soni ham o'z yakuniga yetdi. O'ylaymanki, siz o'zingiz uchun juda ham ko'p ma'lumotni bilib oldingiz. Va sizlar uchun bitta yomon xabarim bor. Bu men bilan olingan Yunidoppa oxirgi soni bo'ldi. To'g'risini aytsam, men bu loyiha uchun juda ham ko'p energiyamni sarflaganman. Hamma reportajlarni o'zim tashkillashtirganman. Shuning uchun sizlarga foydali kontent bo'lgan bo'lsa, bundan juda ham xursand bo'laman. Kechgacha uni ko'rib turibsizlar, qorong'i tushguncha sizlar uchun shu reportajni oldik. Lekin za каждой ночью наступает утро, да, и ман кеткенімден кейін хам біздің лайқамыз давам етеді деген үміттемін. Хар бір елге Коттакон рахмат, хар бір елге лайк ілі үшін, просмотр ілі үшін, шейр қыдан ілі үшін жүдем миннадармын. Хам елге омад. Агер айнан сіз шу университетті сұраген бөсейіз, айнан сіз шу университетті күрмақчы бөген бөсейіз, сізден чин тілден омад тілеймін. Хам елге рахмат. Хорошо. Пока, ребятки, я ухожу. Поставьте здесь, пожалуйста, какую-то грустную песню. Она как, понимаю, кухня сериала Бару. Там. Я уже так делал. Ладно, не то, что ставите. Пока! To remember it, but now the blueprint in my mind has gone. My mind forgot the color of direction, and my eyes they see the hands that could have built, that could have constructed the empire in my mind. The empire I'll never find. I had a plan, but that was where it ended.